Assalomu alaykum, qadrli, hurmatli Dangal savdo YouTube kanalimizda obunachilar. Qarasak, juda ko'p semental, shu gibrid semental bo'lib ketib qoldi. Обзор larimiz, xudo xohlasa, bugun mana to'rt bosh bu yerda turibdi, hop, ikki bosh швед порода yengalardan ham bor. Xudo xohlasa, российский порода lar, черный пёстра lar, hop, ikkita местный порода dan yaxshilar. Bunda ikkovsi местный порода. Puli ham chiroyli, shunaqa o'ziga yarasha arzon. Joytidan chiqarib beramiz. Odiljon o'zini olaqoralar, a? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat. Nima gaplar? Tinch bo'lyapti. Qo'li ushlab qo'yaylik, kuchayib ketmang. Ha. Yo'q. Sementallar sotilyaptimi? Sotilyapti. Sotildi aka. Shu to'rt nechtasi qoldi? Ikkita hali shoxi sementali qoldi. Bo'ldi, gibrid bilan sementallar ikkitadan qolibdi. Hozir черный пёстра bular endi. Bu ham черный пёс. Siz Bo'laveradi. ko'rsatdim. To'xtang, to'xtang. Turgan joyida ko'rsatib oling, keyin yurgizaveramiz. O'skalarni ko'ryapsizlar. Qani, yurgizaveramiz. Xudo xohlasa, Farg'ona viloyati, Bo'yli tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasiga o'sha 1 kilometr atrofda uylar. Odiljon o'zini hushyor bo'l. Yuraver. Ha, yurishlarni ko'ringlar. Bo'ylari manasi 1,20 ga yaqin, narigisi bir Bo'l. Mana aka. Yaxshi, ko'z tegmas. Qaytaveringda. Kombayn aka. Xohlasa, qachonlarga to'g'ri keladi? Avgust, sentyabr, a? Rosa issiq o'tishiga Sentyabr, oktyabrlar qo'yaverar aka borib. Buqatalab bo'lishni boshlaydi. Chunki kichkina mollar emas, o'zi ko'rinib turibdi. Xohlasa, qaltirashga holatda. Yillarni ko'rsatib qo'ydik. Yaxshi narxda, chiroyli narxda yopishtirib yetishib beradi. Xohlasa, Odiljon, bilasizlar, ishni bitirishga juda hushyor. Maqa yuraver. Yengil aka bizga. Ha, yurgizing, o'rtadan yurgizing. Mana shunaqa qilib tashla. Bor ekansiz, ey. Ko'z tegmas. Nechi puldan jupiga? 22 million so'mdan chiqib ekan hozir. 22 dan. 22 kam bor. Доставка qayergacha? Доставка si vodiy bo'ylab. Bo'laveradi. Bitta yopishtirib ayting, jupa olaman deganga. Bitta yopishtirib ayting. 21,5 million so'mdan kam bor. 21 million 500 ming. To'xtatib turing, yana qorani ham ko'rsatay. To'xtang, to'xtang. Bitta joyda aka. Alohida alohida bo'lsa sal o'zgaradi. Bunasi 1.15, narisi 1.20 atrofida. Hisobda shoxli черный пёстра lar, ostlari, tuyoqlari, istagan tuyoqligi, коробка lar butligi joy-joyida. Faqat mehr talab, qarov kerak, yoshga yetib keyin. Qarov kerak. Qarov. Yaxshi. 21 million. 500 ming so'm. Mana jicha qimmatroq baribir, ha, kattasi. Agar отдельно olaman desa. Отдельно si kelishadi. 22 21. Ha, отдельно olib, bittadan olasiz. Bir xil aka ham. Bo'lsa Narxi bir xilmi? Danga savdoga bo'lsin aka. Tentirab, Bir xil narxi. tentirab ketasiz. Ha, yaxshi mollar chiqarib sotib yuborsa. Yaxshi. Bog'laringiz bittacha juplab bering, teshigiga pastga baylav. Solgan joyingiz, ehtiyot bo'ling. Yo, местный larga o'tamiz. Ikki bosh. Hop, швед порода yoshidan, emlidan chiqqan holatasidan yengillari turibdi. Ular ham bor, oxirida ko'rsatamiz. Местный lar bitta Швед da gibrid buzov ham bor aka. Suv. O'sha швед. Oxirigacha ko'raverasizlar. Biz qisqa qisqa dangal ochiqchasi aytib qo'ya olamiz. Cho'zib o'tirmaymiz videoni. Yuraverasiz, chekkada yuraver. Qani? O'zi местный порода. Местный, shoxli. Ha. Ola qoraligicha edi-da. Hop, ostlari ham yaxshi bo'ladi. Соска lar uzun uzun. Ikkovsi ham соска lar yaxshi. Yaxshi. Bular nechi puldan? 17 dan kam. Bir yerda bo'lsin. Yopishtirayapman, unadim. Odam. 6,5 milliondan bo'lsa ketdi o'rdak. Faqat bir yerda bo'lsa, dollar bitta bo'lsa o'rta bo'ladi. Bitta siyla. Jupa olganga bitta siyla. 16 milliondan bo'lsa ketdi. Shunaqa yana. Bunisini olsa lekin deb ko'proq, bunisini olsa kamroq. Ey, bu oylikka kichkina bu. Qani? Ikkovsi bir xil pashti. Ikkovsi. Jupiga bo'lsa ketaveradi. Jupiga 16 milliondan. 16 million. Bu to'g'risida polvon. Mana. Toy toylar. 16 milliondan jupiga baylov. Nima bilan olamiz? Aloqaga chiqib olinglar, ikkovsi порода si bor, narigilar местный порода. Zot zot deymiz. Javdarni javdar deyiladi. Gapirish yo'q bu yerda. Bunaqa oraga tiqib haligi nima qilib aytish yo'q. 21 million 500 ming so'mdan bir joyga olganga vodiy bo'ylab доставка 100% ichida bo'ladi. To'y bo'lyapti. Olib chiqavering narigilar, chiqmay turamiz. Qani, ketaveramiz. Bu necha oylikdan bular endi? Bunisi aka 3 oylik. Aha, Bunisi 2,5 oylik. 2,5 oy gibrid. Ha. Ostlari yaxshi, o'rtacha. Qora ilm. Швед Mana. qaranglar aka. Lekin швед ga ishqiboz bo'lib bo'ldimi o'shanga? Yuraversinchi. Ko'ringlar. 2,5 oyda. Voy joning, kallalar juda kelib yuboribdi. Nechi pul endi bular? Bularga qochirmaymiz. Bir yerda 26 million so'm kami bor. Bir joyga. Bitta joyda. Kami ham bor. Kami qanaqa? 500 ming ham kami, 1 million so'm kami. O'shanda bo'lyapti. 25 million so'm bo'lsa ketdi. 12 million, 12 millionga deylik, 13 million deylik manasini. Ha, shved kuchli ya, Odiljon. Abit bo'lganmish ku. Yaxshi, ushlab tur. Bir yerda bo'lsa davlat aka, lekin dorilarga bo'lsa 13 ga 12 deyapsiz, ha? Manasi 13 shved. Bunisi u şey qo'yig'i suyug'i bo'lyapti. Telefon qilsa kelishamiz. Kam bormish ku. Ha, kami bor. Kichinada ozroq qoladi, ko'p qolmaydi kichinada bilasiz. Oz-oz, yengil-yengil. Bizga ichida dumalasa bo'lsa sotamiz. Bo'ldi, shved parodalarimiz va gibridimiz. Ushlab turavering, bular bitta ko'rsatib olay. Nomerlar aytaveradi, nomerlar. Ko'ringlar. To'rt bosh olaqora, ikkita черный пестра, ikkita местный порода. Olaqoralar. 91. Hop, nomerlar aytamiz: 91lik 685 85 92. 85 82. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar, nomerlar yozing. Yana bitta nomer yozib qo'yamiz davomiga. 93 93 777 55 16 Farg'ona. Bo'ldi. Farg'ona viloyati Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasi atrofida yaqin 1 kilometr atrofida chiqqan nima sentrni o'zi, kurugini o'zi, Yangiqo'rg'on kurugi. Bemalol lokatsiyani so'rab, telefonlashib, aloqaga chiqib, dastlabki vodiy bo'ylab bemalol yetkazib berishaveradi. Mana, ko'raverasiz. Elchilar zo'r. Ko'ringlar, ishqibozlar.